Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna qilishni unutmang. Akavkamga xosiyat aytadı o'zi. Ha, akavkamni ko'zini ko'rqigan pul. Pul pulda og'ayindan sizni ustun ko'radi deydi. Haqqat aytgan uchun ekan. Haqqat aytgan uchun ekan. Sani mahallang qayga? Sen qayga yashaysan? Sani mahallang qayga turibdi? Ha? Sani mahallang qayga turibdi? Bugun ulimda urasan, bug'dirasan, qo'liga kishan soldirasan. Ha? Tozalagandan keyin. Yaratdim deysmi shuni? Mayli. Sut nima desa sizlardiki bo'lsa sizlardiki bo'ladi, bularni bo'ladi. Bularni tozalab olsin-da. Haydamay tozalasa o'zim tozalayman. Bor. Haydan bala. Bala chaqqangizni qarg'ishini olmang. Men Ruzobaddan turibman. Menga umuman kerak emas bu narsa. Jonim balam bularni yashatgan joyi qayga? Bilaman. Eski qo'rqanga turadi bular. Uyuni oldiga Sheralida emas, mana Sheralini gadakana uyi joy, mana Sherga boradi. Fundamentgacha haydagan Begmirzi joy. Begmir eski qo'rqanga turadi-ku. Eski qo'rqanga turadi-ku Begmirzini. Oldin Sayfi deb ko'kayimni quritdi. Keyin bu nima deb Anvar deb ko'kayimni quritdi. Endi Begmirga kepti, endi Begmir berga kepti. Yo, Begmir ham Sherzat deng. Sherzat kepti, endi Sherzat kepti. Begmir go'chi boradi, sutga. Qancha yering bor desa sutni raisiga. Az günçəgənə yerim var. Birinci borqanımız qaytardı bu. Xudoga banda bulmay. Yetti balamga yenalqım. Az günçə deydi. Az günçə deydi. Ha yeriniz qanca desa 14 sütuq deydi. 14 sütuq yerim var deydi. A yergə şiralını. Bu anavğa bir ötdə. Blogerə bir ötdə. İkavğa ham qalmadı. Kupiya olub qalmadı mə. Kupiya. Görün də kupiya vardır. Axır sütdən. Balacan mana. Jarqo'rg'on tumani. Men Jarqo'rg'on tumani Xayroqoch mahallasi. Mehnatkash ko'cha. Ha? Mehnatkash ko'chasi 3-uchinchi uyga uydan gapiryapman. Men Saidov Sheralining onasi bo'laman. Men hozir kelsam Fayzullayev Sherzod ulimni eshikni og'zini shunday eshikni og'zini vayron qilib traktor bilan haydatib otibdi. Bu Jarqo'rg'on tumani ichki ishlari rahbarlari qayerga qarayapti bu? Yet tushunchalik ham nimalik bo'lib beparvo bo'ladimmi? Balamni o'ldirishga borayapti, oxiri o'ldirishini kutayapti bu rahbarlar. Umuman korrupsiya bo'lib ketgan ekan bir Jarqo'rg'on mahallasi. Ne ichki ishlari qaraydi, ne boshqa hokimi qaraydi, ne boshqasi. Hech birovi e'tibor bermaydi. Bu qayerga qarayapti o'zi bu? Organ odamlari. Men shularni hal qilib berishlar kelib, hal qilib berishlarini so'rayman. Balamni shunchalar qiynadi-ya, shunchalar qiynalib ketdi 5 yildan beri-ya, balaginam-ya. Shunchalik qiynaldi-ya.